Assalomu alaykum, do'stlar. Kim biznes qilaman degan aka ukalarimizga пеноблок, газоблок apparatlarimizdan bor. Bu katta liniyasi газоблок imizni, bu kichkina yotib qolib ham газоблок, ham пеноблок kuyadigan yotib qolibimizdan bor. Kimga газоблок, пеноблок apparatlari kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Мешалка deysizlarmi, оптом narxlarda, chiroyli narxlarda yetkazib olib borib ishga tushirib beramiz. Avtomat резка so'raganlarga ham avtomat резка larimizdan bor. Avtomat резка ga muammo yo'q. Пеноблок обычный qolipi deysizlar, обычный qolipi, hamma qolipdan, aytilgan qoliplardan bor. Qoliplardan muammo yo'q. Yevro komplekt deysizlarmi, turbalik ham bundan ham bor. Yevrosi deysizmi, yevrosidan ham bor. Обычный belida ikkita profilidan bor. Bundan ham desanglar, bundan ham bor. Обычный komplekt desanglar, обычный ham bor. Kimga пеноблок, газоблок qoliplari kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 24 soat ishlaymiz. Qolip, пеноблок, газоблок qolipda muammo yo'q.